بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع، تورتينج درس. البيت وي في البيت وي إيشي ده وي ده ديجان. خب بوير ده البيت على خده كلسة مثلا برينج بول كلسة البيت خب أقلنا ده كوب خالت لرده وبلا أقيمس بنا رف ديلا ده في البيت أنا إن فيه نين معناسة da ichida degan. Mana shu fi harf deyiladi arab tilida. Mana shu harfdan keyin bir ism kelsa, uni oxiri kasra i bo'ladi. Shunda fil bayti qilib tani ism bilan o'qiymiz. Tushunarli? O'zi arab so'zlari uch qism bo'linadi: ism, fil, harf. Ism nima deyilsa, ism yolg'iz turganda ma'no anglatadi. Masalan, al baytu uy. Lekin zamonga dalolat qilmaydi. Mana albayt uy degan ma'noni tushunyapmiz, ya'ni ma'no anglatyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Fe'l esa ham o'zidan ma'no anglatadi, ham zamonga dalolat qiladi. Masalan, zahaba ketdi. Ma'no anglatyapti, ya'ni tushunyapmiz va qachon ketdi? O'tgan zamonda ketdi. Uchinchisi esa harf. Harf o'zidan ma'no anglatmaydi. Yolg'iz turganda o'zidan ma'no anglatmaydi, balki boshqa bir so'zilga, boshqa bir so'zga qo'shilsagina ana shunda ma'no anglatadi. Masalan, al-baytu uy degani to'g'rimi? Ana endi fi degani o'zi alohida turgani da ichida degan. Men sizga da desam, sen qayerdasan deb so'rasam, siz da desiz, fi'ni ishlatsiz, da desiz. Mana, yolg'iz o'zini ishlatsiz ma'no bermayapti. Ana endi yoniga al-bayti uyni chaqirib, fil-bayti uyda, uy ichidaman desangiz shunda ma'no anglatadi. Tushunarli? Harf yolg'iz turganda ma'no anglatmaydi. Xo'p, bugungi darsimiz asosiysi mana shu fi, keyin ala degan harflar keladi. Ila ham kirsa kerak. Shu harflardan keyin kelayotgan ismni oxirini i qilib o'qiymiz. Eslab qolamiz. Mana ikkinchisi al masjidu. Masjid degani fil masjidi, masjid ichida yoki masjidda. Mana fil masjidi qilib dini ism bilan o'qidim. Keyingisi al maktabu parta degani ala al maktabi parta ustida. Mana ustida ala ustida da degan. Partada parta ustida. As sariru karavat ala sariri karavat ustida. Tushunarli bo'ldi. Ala fi dan keyingi kelayotgan ismni oxirini, ya'ni so'zni oxirini kasra i qilib yuboramiz. Xo'p. Bu yerda savol beriladi, keyin javobi yonida bo'ladi. Ayna Muhammadun? Muhammad qayerda? Ayna qayerda degan. Huwa fil ghurfati, huwa u degan. U xonaning ichida. Wa ayna Yasirun? Va Yasir qayerda? Huwa fil hammami, u hammom ichida, hammomda. Mana mani ism bilan o'qidimi? Fil hammami qilib. Wa ayna Aminatu? Amina qayerda? Hiya fil matbahi, u oshxonada. Ana arab tilida jins ikki qismga bo'linadi: muzakkar, muannas. Muzakkar degani mursqoy rod, muannas jinskiy rod. Muzakkar erkaklarga dalolat qiladi, muannas ayollarga dalolat qiladi. Huwa degani u degani, faqat buni erkaklarga nisbatan ishlatamiz. Hiya desa u, bu ham u degani, buni faqat ayollarga nisbatan ishlatamiz. Tushunarli? Mana va ayni yasirun deyildi. Yasir qayerda deyildi. Shunda huvani ishlatildi, to'g'rimi? Lekin Amina qayerda va ayni aminatu deganda huvani ishlatmadik, hiyani ishlatdik. Demak, huva erkaklar uchun, hiya ayollar uchun. Pastda aynan kitabu, kitob qayerda? Huva alal maktabi, u partaning ustida. Va ayni sa'atu, hiya alas sariri, u karavatning ustida. Mana muannaslik alomati, ya'ni ayollarga dalolat qiladigan yana bir holat bor. Ayna sa'atudagi toy marbuta bor-ku, oxiridagi tu. Mana shu muannaslik alomati deyiladi. Shuning uchun hiyani ishlatdik. Muannasga muannas to'g'ri kelishi uchun. Hiya ala sariri, u karavat ustida. Al-matbahu degani oshxona degani. Tamarinu mashqlar. Ajib anil as'ilatil atiyati. Quyida kelgan savollarga javob berchi, deyaptilar. Xo'p, aynan kitabu, kitob qayerda? Mana yuqorida o'tganimizdek javob beraveramiz. Onsora bo'ladi. Huwa alal maktabi, u partaning ustida.
على المكتب قلب دان اسمنا وقيمزة أين محمد محمد خير ده هو في الغرفة و خنانين إيشي ده هو في الغرفة ديان و خنانين إيشي ده ديان هوب وچنسة أين الساعة ساعت خير ده هي على السرير و كراهتنين استدى أين ياسر ياسر خير ده هو في الحمام و خمام ده أين آمنة آمنة خير ده هي في المطبخ و واش خانه ده آمنة في الغرفة آمنة خانه ده من آدیگن برنشتگ می دیگن یعنی سوال بیر لیبت آمینتو فی الغرفتی آمینه خانه دامه لا هی فی المطبخی یوک او آش خانه ده آیاسرون فی المطبخی یاسر آش خانه دامه دیر لیبت لا هو فی الحمامی یوک او خمام ده چنالی تیپسته آمینتو فی الغرفتی آمینه خانه دامه دیلده لا هی می فی المطبخی یوک او آش خانه ده دیلده لا دیگن یوک دیگن کنگیسه من فی الغرفتی سکزنچه شو بلن برگه سالرن هم یادلب که تمزه من فی الغرفتی من کم دیگن خانه نیم ایچه ده کم فی الغرفتی کم محمدون محمد خانه نیم ایچه ده محمد دیسک هم بولد و من فی الحمامی حمام ده کم فی الحمامی حمام ایچه ده یاسرون یاسردر ماذا على المكتب؟ پرتنین استدن ما على المكتب پرتنین استدن ما کتابون کتاب دیمسا ماذا على السرير کرواتنین استدن ما على السرير کرواتنین استد ساعت دب جواب بیرمز ساعتتر اقرا واكتب مع ضبط اواخر الكلمات کینگمش اوقیگن و اخرگه سوزلرنین یعنی سوزلرنین اخرگیدگی حرکتلرنی قویب قویش بلن برگه یازگن دیپتلر المدرسة مدرسة في المدرسة تي بولادين في كيرجندنكين مدرسة نين إيش ده في البيت وي إيش ده البيت الغرفة البيت ويه الغرفة خنا الحمام خمام في المطبخ وش خنا نين إيش ده المكتب على خد كيل ده منا في يوق على يوق وبلان قيمة زم بلان بارتا على المكتب بارت استد على الكرسي كرسي استد على السرير السرير كروت على الكتاب كتاب استد في المسجد مسجد اچده خب اقرا واكتب اوقيغن واياسكن الطالب في الجامعه طلبه universitet bu yerda ana endi o'zimiz harakatlarni qo'yamiz birinchi at-talibu mana shunday holatda biz o'qib o'qiymiz oxirini Birinchidan ikkinchidan tog'a o'tib ketamiz. Bu shamsiy harflaridan. Keyingisi ar-rajulu fil masjidi. Kishi masjid ichida. Ayna at-tajiru? Tijoratchi qayerda? Huwa fid dukkani. Huwa fid dukkani u xonaning, ya'ni dukkan, do'kona, do'kaning, do'konning ichida. U do'konning ichida. Al-qalamu ala al-maktabi. Ha? قلم پرتنین استوده این زینب زینب قیرده هیه فی الغرفتی او خاننین ایچیده این الورق قاغذ قیرده هو علی المکتبی او پرتنین استوده این المدرس استاز قیرده این دن کینگ کلیات کن اسم نا آخرن او قلبی بارمز استقاسن هو فی الفصلی او خاننین ایچیده این یاسرون یاسر قیرده هو فی المرحاضی و حاجت خاننین ایچیده الشمس والقمر فی السمائی قیاش و آی آسمان ده من فی الفصلی سنف ده کم خب محمدون منه بو یرده ارگنمز بر مذکر به مؤنثه محمدون محمد آمینتو آمینه یکی برینچه محمدون نوقیم اسمان تنوین بلن خالدون تنوین بلن حامدون یاسرون عمارون سعیدون علیون عباسون بلر همه سه تنوین بلن مذکر اسم داره ارککلر نین اسمه استب قلنس چونکه پسته بنده حرکتلرن ای اونلرن آلب تشلیدلر شونده بز اوزمس اوقیمس مستقل کنگیسه آمینتو زینبو فاطیمتو
Maryamu, Aishatu, Khadijatu, Safiyatu, Ruqayyatu. Tushunarli? Bu yerda, ya'ni muannas ismlarda ayollarning ismlarining oxirini u qilib o'qiymiz. Unmas u. Iqra va kutub ma'a dabti awakhiril kalimati. Oxirga, ya'ni so'zlarning oxiridagi harakatlarni qo'yish bilan birga yozgin, iqro o'qigin. Birinchi o'qigini. Hamidun tanvin bilan, Zaynabu tanvinsiz, Aminatu tanvinsiz, Ammarun tanvinli. Tanvin deb an, in, unlarni tanvin deyiladi arab tilida. Saidun Said, Fatimatu tanvinsiz, Maryamu tanvinsiz, Aliyun tanvinli, Xolidun tanvinli, Abbasun tanvin bilan, Aishatu tanvinsiz, Muhammadun tanvin bilan, Sofiyatu tanvinsiz, Xodijatu tanvinsiz. Xo'p, al-baytu mana uy degani. Min al-bayti uydan. Min degani dan degani. Mana shu mindan keyingi kelayotgan so'z ham oxiri i bo'ladi. Fil bayti, ala al-bayti, min al-bayti. Tushunarli, uydan. Al-masjidu masjid, mil ila al-masjidi. Ila al-masjidi, ha? Masjidga. Ana endi bu yerda so'zlashuv bo'ladi. Ustoz bilan Muhammad degan o'quvchi bo'lsa kerak. Xo'p, al-mudarrisu o'qituvchi, Muhammad Muhammad. Al-mudarrisu min ayna anta? Sen qayerdansan? Muhammadun ana min al-yabani, min Yaponiyadanman. Al-mudarrisu va min ayna Ammarun? Ammor qayerdan? Va Ammor qayerdan? Muhammadun huwa min as-sini. Muhammad u Xitoydan. Al-mudarrisu va min ayna Hamidun? O'qituvchi. Hamid qayerdan? Muhammadun huwa min al-hindi. U Hindistondan. Al-mudarrisu ayna Abbasun? Abbas qayerda? Muhammadun xorija, chiqdi. Al-mudarrisu ayna zahaba? Qayerga ketdi? Muhammadun zahaba ila al-mudiri. Mudirning oldiga ketdi. Al-mudarrisu va ayna zahaba Aliyun? Ali qayerga ketdi? Muhammadun zahaba ila al-mirhadi. Hojatxonaga ketdi. Zahaba ketdi degani buni arab tilida fe'l deyiladi. Kengis, tamarin va mashqlar. Ajib anil as'ilatil atiyati. Quyida kelgan savollarga javob ber deyaptilar. Min ayna anta, sen qayerdansan? Aytas, agar O'zbekistondan bo'lsangiz, ana min Uzbekistan qilas. Tushunarlimi? A anta min al Filippin? Sen Filippindanmisan? Deyilyapti. Siz aytas, la, yo'q. Ana min al Yabani, men Yaponiyadanman yoki la, ana min Toshqonda yoki men Toshkentdanman deysiz. Man minas-sini, kim Xitoydan? Ammarun minas-sini, Ammor Xitoydan desa, min ayna Hamidun, Hamid qayerdan? Huwa min al-Hindi, u Hindistondan. Ha, yuqorida o'tdi, huwa min al-Hindi, o'qidikmi uni? Muhammadun. Hop. Ayna zahaba Abbasun? Abbas qayerga ketdi? Zahaba ila al-mudiri, mudirga ketdi. Mudirning huzuriga ketdi. Azahaba Aliyun ila al-mudiri? Ali mudirga ketdimi? Siz aytasiz, la, yo'q. Zahaba ila al-mirhadi. Ketdi ila al-mirhadi, bu hojatxonaga ketdi. Zahaba ketdi degan. Iqra va kutub ma'a dabti awakhir al-kalimati. O'qigin va oxirgi so'zlarning harakatlarini qo'yib yozgin. Al-ghurfatu xona. Min al-ghurfati mana. Min kirgandan keyin min buni harf deyiladi. Bularni jar qiluvchi harflar deyiladi. Min, fi, ila, ala bor-ku arab tilida. Min al-ghurfati xonadan. Min al-hammami hammomdan. Al-mirhadu hojatxona. Ila al-mirhadi bo'ladi endi. Hojatxonaga. Al-yabanu Yaponiya. Al-filippinu Filippin. Min al-hindi Hindistondan. Ila al-sini Xitoyga. Iqra va kutub, o'qigin va yozgin. Albatta yozish kerak. Esimizda qolsin, yozsak yanada mustahkam bo'ladi. Keyin birinchi darsni o'rganganimizda pishiq bo'lgandan keyin o'qib, tarjima qilib, harakatlarni to'g'ri qo'yib, ustozdan o'tkazganimizdan keyin yoki o'zimiz mustaqil o'qiganimizdan keyingina keyin ikkinchi darsga o'taylik. Ana shunda darslarimiz sifatli bo'ladi, yodimizda qoladi.
Min ayna Fatimatu? Fatima qayerdan? Hiya min al-Hindi, u Hindistondan. Kharaja al-mudarrisu min al-fasli va zahaba ila al-mudiri. O'qituvchi xonadan chiqdi va mudirning huzuriga zahaba ketdi, bordi. Zahaba at-tajiru ila dukkani. Tijoratchi do'konga bordi. Kharaja Hamidun min al-ghurfati va zahaba ila al-hammami. Hamid xonadan chiqdi va hammomga bordi. Min man kharaja min al-fasli sinfdan man kim kharaja chiqdi. Kharaja at-talibu min al-madrasati va zahaba ila as-suqi. Talaba madrasadan chiqdi va zahaba ila as-suqi va bozorga. Xodijatu min as-sini va Xolidun min al-yabani. Xadija Xitoydan va Xolid esa Yaponiyadan. Du'a fil farog'i fi ma yali harfa jarrin munasiban. Bo'sh o'rinlarga munosib keladigan jar harflarini, ya'ni kelayotgan jar harflarini qo'ygan deyaptilar. Min ila fi ala bularni jar qiluvchi harflar deyiladi arab tili grammatikasida. Mana shularning ketidan kelayotgan so'zlarni oxirini i kasr qilib yuboramiz. Xo'p. Al kitabu kitob, al maktabu, al maktabu kitob parta deyilyapti. Kitob partaning ustida deyishimiz kerak. Al kitabu ala al maktabi. Kitob partaning ustida. Keyingisi al talibu fil fasli. Talaba sinf ichida. Zahaba Hamidun ila al-jami'ati. Hamid ketdi. Qayerga degan savol bo'lyapti. Shuning uchun biz ilani olib kelamiz. Ga degani universitetga. Birinchidan keyin ila al-jami'ati qilib o'qiymiz tanisi bilan. Kharaja al-mudiru min al-madrasati. Mudir madrasadan chiqdi. Zahaba Muhammadun. Muhammad ketdi Xitoydan Yaponiyaga. Min as-sini Xitoydan ila al-yabani Yaponiyaga ketdi. Xo'p, al-kalimatul jadidatu yangi so'zlar. Al-madrasatu madrasa, al-faslu sinf, al-hammamu hammom, al-mirhadu hojatxona, al-matbaxu oshxona, al-ghurfatu xona, al-jami'atu universitet, as-suqu bozor, al-yabanu Yaponiya, as-sinu Xitoy, al-hindu Hindiston, al-filippinu Filippin, al-mudiru mudir, zahaba ketdi, kharaja chiqdi. Fi ala min ila min hurufil jari. Fi da ala da ustada mindan ilaga bular jar qiluvchi harflar deyiladi arab tili grammatikasida. Vallohu a'lamu bis-savob.